Salom alaykum aziz do'stlar, xush kelibsiz kanalga. Xush ko'rdik. Kanalda yana bir reklama video rolik, yana da shunaqa VIP saytlar haqida, VIP olib pul ishlaydigan saytlar haqida video rolik qilishimizni so'rab qolishdi. Shuning uchun video chiqaryapmiz. Shuningdek aytib o'tamizki, ertaga VTA Tekin Instagramga qanday nakrutka urish haqida yana bitta video rolik sayt kanalımızda joylanadi. Harakat qilaman kechgacha, erta kechgacha joylab qo'yishga. Xo'p, bu sayt haqida nima deyishimiz mumkin? Saytga kiramiz. Qolgan boshqa saytlarga o'xshab, bunda ham VIP 1, VIP 0 dan boshlab VIP 10 gacha bor. Bizga VIP 1 aktivlashtirib berilgan. Siz kirganingizda balansingizda 40 dollar bo'ladi, lekin 40 dollarni ishlata olmaysiz. Chunki sizda hech narsa aktiv qilinmagan bo'ladi. Bizga yana 12 dollar qo'shib to'lab berishdi. Ya'ni 52 dollarga biz VIP 1 ni sotib oldik. VIP 1 deganda kuniga 2 ta sizga bajarish uchun zadaniya beradi. Bu 2 ta zadaniya 2 dollardan 4 dollar 2 ta zadaniyadan ishlashingiz mumkin bo'ladi. Masalan, 12 dollar kiritsangiz hozir 3 kun davomida o'sha kiritgan pulingizni chiqarib olishingiz mumkin. Bu sayt o'zini sertifikatlari, pechatlarini ko'rsatib bergan bu yerda. Endi bu narsalarga ishonish-ishonmaslik bu o'zingizga havola. Bu saytga investitsiya qilish yoki boshqa biron narsa tavsiya berilmaydi do'stlar. VIP 1 degan joyga bosib, zadaniya bajarishimiz mumkin. Mana bu yerda esa tipa odamlar ishlayotgan pullar ko'rsatib berilgan azizlar. Xo'p. Team degan joyda komanda, ya'ni boshqa saytlarga o'xshab, bu yerdan biron kishini taklif qilib, u kiritgan mablag'dan ma'lum bir foiz olib pul ishlashingiz mumkin azizlar. Xo'p, kirayotganda sizning referral kodingizni kiritsa bo'ldi. Mana balansimiz 52 dollar. Va bizda VIP 1 aktivlashtirilgan hozir. VIP tugmasini bosamiz, mana. Current status, hozirgi statusingiz aytayapti Lamer Mal Adin. Bu degani VIP Adin degani. Daily tasks, kunlik zadaniya 2 dona va 1 dona zadaniya narxi 2 dollar. Ya'ni 2 ta narsa bajarib siz 4 dollar, ya'ni 40 ming pul ishlashingiz mumkin, lekin uning uchun avval 12 dollar, ya'ni 120-125 ming pul kiritishingiz kerak. Mana bizga 2 dona zadaniya tayyor. Bittasini ustiga bosamiz. Bu hech narsa emas bu zadaniyalar. Shunchaki doingni bosib submit tugmasini bosamiz va balansga 2 dollar o'tadi. Xo'p, bunisini ham ustiga bosib kabi buni ham submit bosamiz va bizning xo'p bugungi buyruqlarimiz tugadi. Bugungi zadaniyalar tugadi biz uchun. Xo'p, balansni ko'ramiz. 56 bo'ldi, 52 edi. 2 ta zadaniya bajarilgan. Xo'p, endi pulni chiqarib olish uchun pul chiqarib olish 4 dollardan boshlanadi. Withdraw method degan joyga bosamiz. Bu Richard degan joydan pul kiritamiz azizlar, aytib o'tish esimdan chiqibdi. Mana bu adresni kopya qilib yoki mana bu shtrix kod orqali pul kiritsa bo'ladi. Pulni kiritib bo'lgandan keyin masalan yoki Trust Wallet Binance dan o'tkazma qilib, xo'p, shunchaki ko'rsatib o'tyapman do'stlar, saytga investitsiya qiling deb degan maqsad yo'q bizda. Masalan, USDT ni tanlaymiz. Bu yerda BP20, aslida TRS20 ni tanlab, atprovit qilib, submit qilamizda. Qancha summa kiritmoqchi bo'lsak, o'shani yozib kiritamiz, do'stlar. Va shuningdek, keyin o'tkazib bo'lgandan keyin submit tugmasini bossak, balansimizga o'sha pul tushadi, azizlar. Xo'p, endi withdraw method chiqarib olish uchun pul xo'p, adresimizni kiritishimiz kerak. Add withdraw method. USDT, TRS20. Hamda USDC ham chiqarishingiz mumkin. Men Binance'dan foydalanaman. Hozir Binance'ga kiraman.
Mana bu adres Toronto RS 20 set kopirovat qilamiz va bu yerga joylashtirib kiritganda yozgan parolimizni kiritamiz do'stlar. Please enter network address. Adres kiritib mana bu yerda kirishda yozgan ikkinchi kodimizni yozamiz. Va submit tugmasini bosamiz va bu narsalar bizda saqlanib bo'ladi. Xo'p, qaytib bu yerdan chiqib withdraw degan joyga kiramiz do'stlar. Withdraw degan joydan pulni chiqarib olishimiz mumkin. Uje adres saqlanib qildik. Select mana bu yerga tor yozib, please enter the payment pass. Yana o'sha pass kodni yozamiz. Kirishda yozgan pass kodni. Va mana bu saqlanib qilgan adresimizni talab submit tugmasini bosamiz va application for withdrawal successful deyapti. Xo'p.